Assalamu alaykum qadrli ko'ruvman do'stlar. Bayqash programmamizning bugungi sonini yoqtirib ko'rishinglarni umid qilamiz. Men program riyosatchisi Tanur Bekri. Xo'sh, undaqda diqqatinglar programmamizning bugungi sonida bo'lsin. Avtonom rayonimizning bir qism joylarida dunyoda oz uchraydigan bir xil yer shakli to'pi shakllangan. Uzundan buyon olimlarning diqqatini tortib kelayotgan bu xil yer shakli to'pi shakllanish alohidaligi, o'zgacha manzarasi, shundaqla hozirgacha yeshilmagan bir qism sirlari bilan kishilarni o'ziga jalb qilib kelmoqda. Undaqda bu xil yer shakli to'pi qandoq shakllangan? Uning kishilar bilmaydigan qandoq sirlari bor? Şihu şəhərinin Bəyyangu bazarı Şihu şəhərinin qərbi cənubiga 40 kilometr keladigan bo'lib, Tangirtağının shimoliy etigiga joylashgan. Ko'p yillardan buyon bu joy o'zgacha manzarasi bilan kishilarni o'ziga jalb qilgan. Bo'libmi, bu joydagi sirliq tog' jilg'ilari ichida va bir qism kichik to'piliklarda uzoq zamonlardan buyon to'xtamay etilib turayotgan cho'ng kichik patqoq buloqlar bu tog' jilg'ilariga texmu sirliq tus ato qilgan. Undaqda bu patqoq buloqlar qanday shakllangan? Bu qanday hodisa? Bu joydagi tog'larning rangi o'zgacha bo'lib qolmay, yer tuzilishimi alaydirak. Yerlikdagi aholilarmi ilgari bu tog' jilg'isi ichiga kirib boqmag'achqa, bu joydagi sirliq buloqlarni bayqamagan. 10 necha yil ilgarilar bu yerga kelgan bir qism kishilar bu joyda nurg'unlagan egizlardan patqoq etilib turganligini bayqagan. Ular dastlabida bu jilg'i ishini bir xosiyatli joy ekan deb sirliqlashtirib kelgan. Şihu şəhəri Bəyyangu bazarı təvəzidiki qət kötürüb turğan tağlar və uzungu sozulğan jilg'ilar bu zaminga sehri kuch ato qilgan. Uzoq zamonlardan buyon bu zaminda yeshilmagan nurg'unlagan sirlar yaqinqi 10 necha yil mobaynida bir-birlab yeshilishga boshlagan. Bəyyangu jilg'isidagi bu sirliq buloqlar uzoq yillar mobaynida bayqalmag'achqa, izchil kishilarning diqqatini qo'zg'amagan edi. 2001-yili Xinjiang universitetidagi bir qism mutaxassislar Şihu shahrining sayohat boyliqlarini tekshirish davomida bu joydagi sirliq buloqlarni bayqagan. Ular ayni chog'da bu joyda 30 necha patqoq buloqning etilib turganligini ko'rgan. Keyin davlatimizdagi aloqador o'rinlarning mutaxassislari tekshirish orqali buni Giltaq to'pi deb bekitgan. Kishilar eng dastlab bu yerni bayqaganda etilib turgan bu ko'zlarni yanar taqqa o'xshatgan. Amaliyotda yanar tog'larning eng tub alohidaligi uningdan volqon etilib turdi. Ham volqonlarning eqish yo'linishi bo'ladi. Lekin bu yerdagi ko'zlardan to'xtamay loy etilib turg'achqa buni anqaralmagan. Gilit tog' yana yolg'on yanar tog' deb ataladi. U yanar tog' harakatining oxirlashish bosqichiga mansub bo'lib, yer ostidagi tabiiy gazlarning etilib chiqqanligining mas'uli. Gilit tog'ining dunyoda tarqalishimi bir qadar oz bo'lib, turi, ko'lami va alohidaliklari o'xshashmaydigan. Har qaysi joylardagi Gilit tog' to'pi tabiatning mo'jizasi bo'lib, o'zgacha tabiiy manzara hosil qilgan. Olimlarning tadqiq qilishicha, dunyoda Gilit tog' oz uchraydigan tabiiy mo'jiza hisoblanadi ekan. Bu xil tog' tipi Amerika, Meksika, Yangi Zelandiya, shundaqla davlatimizning Tayvan rayoni qatorliq oz bir qism davlat va rayonlarda bor bo'lib, ko'lami ancha zo'r emas ekan. Hozir qadar egilgan materiallarga asoslanganda, Shihudagi Gilit tog' to'pi dunyoda ko'lami zo'r yanartog' to'piga mansub bo'lib, qurilmasimi intayin mukammal ekan.
Dunyoda oz uchraydigan yolg'on yanardaq, ya'ni gelit taq bo'libmi yaqinqi bir qancha yildan buyon olimlarning diqqatini qo'zg'adi. Bu yanar tog'larning qandoq shakllanganligi, tog' harakatining buningga bo'lgan ta'siri va uning bir qism alohidaliklari to'g'risidagi sirlar dastlabki qadamda echilgan bo'lsa-mu, biroq uning shakllanish tarixi, shakllanish jarayoni va uning foydalanish qiymati qatorliq jihatlardagi sirlar texi tal to'kis echilgani yo'q. Shixu shahri Bayyangu jilg'isidagi Gelit tog'ining doirasi bir qadar cho'ng bo'lib, uzunligi 200 metrdan oshar ekan. Kengligi 100 metr atrofida bo'lib, cho'ng kichik 40 ga yaqin yanardaq eg'izi bor ekan. Abdunum rayonimizdami Gelit tog' bir qadar oz uchraydi. Asosligi Maytog', Shixu, Bo'rtala mushu bir liniyani asos qilib tarqalgan bo'lib, shu joylardagi Gelit tog'larning aloyidligi bir qadar gavdalik ham markazlashgan. Bu uch o'rindagi Gelit tog'ning cho'ng kichikligimi o'xshamaydi. Tarqalish doirasimi o'xshamaydi. Ko'limi o'xshamaydi. Bu joylardagi loy buloqlarni selishtirsak, har jihatdan Shixudagi Gelit tog'ning aloyidligi ko'proq. Shimoliy Shinjongni liniya qilgan bu Gelit tog' to'pining shakllanishi mushu bir liniyadagi tog' harakatining qonuniyatini, shakllanishini, alohidaligini, bu joylarning bir-biri bilan qandoq bog'lanishi borligini, bu joylarning umumyuzlik yer harakati qonuniyatini tadqiq qilishda zo'r ahamiyati bor. Maytog'dagi Gelit tog' Maytaq rayonining g'arbiy janubidagi tog' cho'qqisiga joylashgan. Asosligi 2 etilish eg'izi bo'lib, oralig'i 100 metr atrofda keladi. Eng cho'ngning diametri 60 cm bo'lib, yer yuzining 1 metr atrofida egiz. Bu joydan to'xtamay kul ranglik patqoq etilib turadi. Bu Gelit tog'ining ilmiy qiymati intayin yuqori. Bu joydagi Gelit tog'ining eng cho'ngning diametri 4 metrdan oshadigan bo'lib, tog' to'pisidan qarasangiz, ba'ayni yanar tog' eg'izdekla ko'rinadi. Kichiklari urug'cha cho'ngligida bo'lib, yanar tog' eg'izi asosan yumaloq shaklda. Az bir qismlari bo'lsa, elipis shaklda. Yer harakatining kuchli vaqtlarda bu ko'zlar minutiga 60 qatimdan ortiq etilib turadi. Bizning qarshimizcha yer harakatining kuchlik yoki ojiz bo'lishi bu buloqlarning to'xtamay etilib turishiga bevosita ta'sir qilishi kerak. Shunga yer yuziga etilib chiqish qitim soni turaqsiz. Ba'zida ko'p bo'lsa, ba'zida bir qadar oz. Bu yanartog'dan etilib chiqqan loylatqa rangi asosligi kulrang va qizilga moyil. Bir qism magmalar tarkibida qora ranglik may moddalarni bayqag'ili bo'ladi. Bu yerdagi cho'ng kichik har qanday bir etilib turgan ko'zga o't yoqsak, osonli o't oladi. Buningdan biz etilib turgan loylatqalar tarkibidami har xil moddalar bo'lgandan sirt yana tabiiy gaz borligiga hukm qila olamiz. Yalğan yanardaq şundaqla Gelit tağlar uzoq yillar mobaynida etilib chiqib turg'achqa har xil yer shakllarini paydo qilgan. Bayyangu tog' jilg'ilari ichidagi etilib turgan Gelit tog'larning atroflariga diqqat qilsa, yana nurg'ulg'an etilib chiqishdan to'xtagan Gelit tog'larni bayqag'ili bo'ladi. Ularning atrofi har xil shaklda, har xil ranglarda bo'lib, buningdan xili yillar burun bu joylarda keng ko'lamlik yalg'on yanardaq, ya'ni Gelit tog' harakati bo'lganligini faraz qilg'ili bo'ladi. Bu atrofda ko'mirliklar ko'p. Odatda ko'mirlik joylarning ko'pinchisi necha 100 million yillar ilgirki bo'ri va yo'ra davrlariga chetishliq bo'ladi. Uzoq zamonlar mobaynida yuz bergan tog' harakati tufaylidan bu joylarning yer shaklida, yer qatlamida
yer tuzilishida shundaqla bu joylarning klimatida nurg'un qitimlagan o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ondaqda bu xil yalğan yanar tağlar qandaq shakllangan? Olimlarning tadqiqotiga asoslanganda, bu xil yalğan yanar tağlar yer yerilish harakatining ta'siridan shakllangan oz uchraydigan tabiiy manzara ekan. Bu taxminan 1 million yil ilgari yer po'sti harakatining kuchli ta'siridan shakllangan besim tufayli yer osti suyi, gaz shundaqla bo'shab ketgan bir qism tosh qatmisi aralashib yer ostidan shakllangan loy qatmisi yer yeriqlaridan ustiga etilib chiqib shakllangan. Bu xil yalğan yanartaqdan patqoq gazi va hidrogen sulfid qatorliq gazlar chiqib turadi. Uning shakllanishi asosiga yer tavrashdan kelib chiqadi. Ko'pincha ahvolda uning etilib chiqish darajasi yer tavrash bilan belgilik bog'lanishliq. Odatda yer tavrab uzun o'tmayla gilit tog' etilib chiqishga boshlaydi. Yer po'st harakati qancha kuchli bo'lsa, uningga ko'rsatgan ta'sirimi shuncha kuchli bo'ladi. Növətdə mutaxassislərinin qarışıca gilit taq yer postidagi dümpürmülük tuzilmasining üzülmə yadro qismi özlüksiz hərəkət qilishning natijasida kelib chiqqan bo'lib, buningdan 700 ming yil ilgari shakllangan. Gilit tağning volqan eg'izidagi kichik to'piliklar yer postining cho'nqur qatlamidagi gazning hajmi özlüksiz kengayib, yer qatlamidagi yeriqchilarni bo'ylab yer yuziga etilib chiqqan magmalarning asta yig'ilishdan shakllangan. Gilit tog' dengiz ostidan ba, quruqliqdan ba. Uning qanday shakllanganligi va nima aloyidligi borligi to'g'risida bir qism sirlar yechilgan bo'lsa-mu, biroq bu jihatda yechilmagan sirlar yana nurg'un. Bu haqda yana davomli tadqiqot olib berishga to'g'ri keladi. Quruqliqdagi gilit tog' bilan dengiz ostidagi gilit tog'ning shakllanishi va etilib chiqqan loyilatqilarning tarkibi farqlanadi. Bular har ikkilisida yer tavrash yoki yer yerilish harakatining ta'sirida paydo bo'lgan. Gilit tog'dan etilib chiqqan loyilatqilarda nurg'ulg'an ximiylik tarkiblar bo'lgandan sirt yana nurg'ulg'an mineral moddalar bor. Bir qism mutaxassislarning qarashicha, ba'zi joylardagi gilit tog'ning shakllanishi arshang bilan munosabatli ekan. Bundaq deyishga sabab, arshanglarda bo'ladigan zo'r miqdordagi gaz va oz miqdordagi suv uzoq yil mobaynida atrofdagi toshlarda ximiylik o'zgarish hosil qilib, loyilatqilarni shakllantirgan bo'lishi mumkin. Yer ostidagi bu qiziq loyilatqilar yer ostidagi yuqori besim, ya'ni yer tavrash va yer yerilish qatorliq omillarning ta'sirida yer yuziga etilib chiqqan. Shixodagi yalğan yanartaq, ya'ni gilit tog' dal bu joydagi tog' uzilmasining yer qatlami bo'sh bo'lgan qismiga to'g'ri kelgan. Shundaq bo'lg'achqa, yer qatlami yer ostidagi tabiiy gaz yoki yer osti suyining besimi va yoki yer tavrash besimiga uchraganda bir qadar bo'sh va yumshoq bo'lgan moddalar yeriqchilardan yoki uzilma bo'laklardan yuqoriga o'rlaydi. Ham yer osti suyi bilan tabiiy gazning qisishi orqali yer qatlamidan etilib chiqadi. Shixu shahridagi gilit tog', ya'ni yalg'an yanartaq tarqalish doirasining kengligi, ko'pligi va mukammalligi qatorliq alohidaliklar bilan olimlarning diqqatini qo'zg'adi. Bu o'zgacha yer shakli to'pi ilm sohasida muhim ilmiy qimmatga ega bo'lib, bu kang zaminning yer shaklini, yer qatlamining o'zgarishini tadqiq qilishda kam uchraydigan qimmatli material bo'la oladi. Ko'p yillardan buyon olimlar gilit tog' to'g'risida nurg'unlagan tadqiqotlarni olib borgan.
Bo'libmi, ular Gelit tog'idan etilib chiqqan gaz, suv tarkiblarini, shundaqla suyuq lay tarkiblarini analiz qilish orqali suyuq lay tarkibida bari, senik, mis qatorliq ko'p xil mikro elementlarning borlig'ini bayqagan. Bu elementlar bir taraf qilinsa, fizikalik davolash va husn go'zallashtirishda nihoyatda yuqori qimmatga ega bo'ladi ekan. Gelit tağ dünyada az uçuraydigan tabiat möcüzesi. Hazırga kadar etilip turuyatgan Gelit tağlar texmi şundaq. Şixodagi Gelit tağ topi kishilarga yer posti harakati to'g'risidagi uchurlarni, sirlarni yechib berishdagi qimmatli bir bayliq. Qadrli ko'rman do'stlar, bayqash programmamizning bugungi soni mushada oxirlashdi. Ko'ngil qo'yib ko'rganingizga rahmat. Kelar sonda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.